shularni o'zgarishini xohlayman. Meni maqsadim ota-onam o'zim hajga, umraga olib kelish, o'zim jonatorib nima qilish kerak bo'lsa, shu ishlar yurish kelishim, men ilm olishim kerak, maslahatlar berish kerak. Sen buni qilmagin, sen opaga gap qaytarmagin. Просто bizga biz bu tema qiyin ekan bo'ldi, o'rganmiz deb turib, orqaga jilaveramiz ekanmiz. O'zimiz orqaga tortamiz ekan oldiga emas. Shuni tushunyapsizmi? Ilm olishga kelganimda, ilm olishga kelib, yurish, gapirish, keyin uxlashni o'zgartirishdi. Ilm olish uchun, uyqunam kamaytirish uchunda, ashlarni o'zgartirish uchun kelgandimmi? Men bu yoqqa kelganimdan avval maqsad qo'yishni bilmas edim. Odamlar bilan gaplashishni bilmas edim-da. Gaplashsam ham haligi yomon so'zlar chiqasdi. Yoki bunday to'xtab qolib, potom shu so'zlar chiqasdi-ra. Maqsad qo'yishni bilmasdim, maqsad qo'ydim. Hozir maqsad qo'yishni bildim, o'rgandim. Bu yoqqa kirishimdan avval biznes nimaligini bilmasdim. Hozir biznes nimaligini bildim. Keyin kitobni o'qishni bilmasdim. Hozir tushunmasdim-da, hozir o'qisam endi sekin-sekin tushunishni boshlayapman. Harflarni o'qisdim o'zbekcha kitobni. Hozirsa nima? Уже sekin o'qishni boshlayapman-da. Kitobni boshladim, hozir bitta kitob tugatdim. Bir kunda 10 ga chiqadi yoki 10 dan ko'p yoki 10 dan kam bo'lib qoladi. Daram shu olib kelgan sababi o'zgarish uchun kelgandim. Ertalab sen o'zgargin debdi gap. Gapirsam nekatari harflar chiqmay qoladi-da. Yoki nima qilsam bo'ladi? Gapirsam ham tushunarli emas gapirib qo'yishim mumkin-da. Ashlar o'zgarish uchun kelgandim-da men. Hozir ash mashqlarni berishdi. Ozga qalam solib 2 minut kitob o'qish yoki yong'oq solib kitob o'qish. Og'izni nimani? Doshni yog'in qilish uchun mashqlar ham berildi-da. 4-5 ta harf bordi. A, O, I, U, E. Ash harflarni mayeringizga urib turib aytsiz, doshingiz yog'on bo'ladi deb menga aytishdi ustozlar. Ota-onamga niyatlarim. Birinchisi, meni maqsadim ota-onam o'zim hajga, umraga olib kelish, o'zim jonatorib nima qilish kerak bo'lsa, keyin maqsadim qar bo'lganda ishlamasligi, keyin duolar ijobat bo'lishligi, orimasligi, ro'zalari ijobat bo'lib, duolari ijobat bo'lib, o'zlarining niyatlari amalga oshishi, ish yurishib ketishi, bizneslari yurib, ishlarimiz duolarimiz ijobat bo'lib turib, bizneslar ham yurishib ketishini xohlayman-da. Shu ishlar yurishib ketishi men ilm olishim kerak. Hozirdan o'sha katta hayotga o'rganishim kerak-da. Ishlar yurishib ketishi uchun hayotga tayyorgarlik ko'rib yordam berishim kerak. Algebra misol qilaylik. Algebra men oldin temalarni yaxshi tushunmas edim-da. Mana yozish darsida men tushunmas edim, keyin opadan so'rashga to'g'ri kelardi. Opa, shu paytda achchig'i chiqasiz. Siz nima eshitmasdan o'tirdingmi deb. Keyin men keldim. Boshqa yangi temani o'tdi. Shu temani tushunishni boshladim-da men. Endi yaxshilab tushunib o'tirsangiz, shu temalar osonga o'xshar ekan hozir. Просто bizga biz bu tema qiyin ekan bo'ldi, o'rganmiz deb turib, orqaga jilaveramiz ekanmiz. O'zimiz orqaga tortamiz ekan oldiga emas. Shuni tushunyapsizmi? O'zim o'rtoqlarimgami? Ota-onasini qiynamasligi, keyin haliga maktabda ko'pinchalarda vaşe ota-onasi vaşe ko'p jalb eshitadi-da. Unda sho'xligidan yoki urushqoqligidan yoki maktabdagi poveyeniyasidan-da. Shuni o'zgartirish uchun maslahatlar berish kerak. Sen buni qilmagin, sen opaga gap qaytarmagin. Sen urushmagin. Sen monondan pul talab qilmagin deb turib, narsalar gapirish kerak. Endi bitta narsa qilib qo'ysa, opaga gap qaytarib qo'yishadi. Opaga gapirsa, opaga gap qaytarib qo'yishadi. Endi shunga misol kelish kerak. Bittasi bor, opaga har doim gap qaytaraveradi. Aytaman, sen nimaga gap qaytarasan desa, ko'ryapsan-u, o'zi menga gapiradi desa. Shu otasi
otası nima gap eshitib o'rganda o'zi charchab ketadi. Bolasini nima qilaratdi o'zi? Qo'yib qo'yganatek, so'kish eshitsam, otasi gap eshitsam, gapirib qo'yadi bo'ldi. Sen boshqa buni qilmagin deb. Haligi o'zi to'ygandan-da gap eshitib. Shularni o'ziga shuni xohlayman.